Assalomu alaykum. Belarus kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, unda obuna bo'lishni unutmang. Agarda siz semirishni yoki aksincha ozishni xohlasangiz, yoki gijja muammosidan 100% qutulishni xohlasangiz, tanadagi oq dog'lar va psoriaz bezovta qilsa, yoki bo'lmasa sunnatga muvofiq soqolingizni to'liq chiroyli o'stirmoqchi bo'lsangiz, unda bizga qo'ng'iroq qiling yoki Telegram, Imo da yozing. To'kilgan sochlarni ham qaytarish ilojisi bor. Eslatib o'tamiz, har juma kuni Rossiyaning barcha shaharlariga bepul yetkazib beramiz. Rossiyada ishlab yurgan aka-ukalarimiz diqqatiga, bu kerakli. Ushbu savol javobi zikr ahlidan so'rang hayotidan olingan. Assalomu alaykum. 10 tacha yigit ishxonada yotib ishlaymiz. Bir nechta qizlar va ajrashgan ayollar ham yolg'iz o'zlari shu yerda yotib ishlaydi. Bu holat qay darajada to'g'ri yoki noto'g'ri? Bir necha marotaba zino ishlari ham bo'lgan. Bu yerda yomon ishdan qaytaradigan biror kishi yo'q. Qandaydir yo'llar bo'lib, bu holat to'g'ri bo'lsa mayli. Lekin noto'g'ri bo'lsa nimadir deyishimiz kerakmi? Bir marta bo'lsa ham biz yuziga ayta olmasligimiz mumkin. Telegramda chiqsa o'qib berardik. Noo'rin bo'lsa uzr. Sizlarga rahmat. Allohga shukr, ishxonamizda ba'zi kishilar 5 vaqt namoz o'qiydi. Yangi keldi. Bu savolni berishimga sabab o'shalar. Birgalikda hammaga o'qib beramiz. Javobi: Alloh taolo Isro surasida marhamat qiladi. Va zinoga yaqinlashmanglar. Albatta u fahshish va yomon yo'ldir. Oyatda zino qilmanglar emas, balki zinoga yaqinlashmanglar deyilmoqda. Bu esa zino qilmanglar degandan ko'ra qattiqroqdir. Mo'min musulmon odam zino qilish tugul, uning yaqiniga ham yo'lamasligi kerak. Zinoga olib boruvchi narsalardan ham uzoqda bo'lishi lozim. Chunki albatta u fahshish va yomon yo'ldir. Alloh taolo mo'min musulmonlarni barcha fahshishlar va yomon yo'llardan qaytargan. Endi esa ham fahshish, ham yomon yo'l bo'lgan zinodan qaytarmoqda. Mo'min musulmonlar bu ishning naqadar xatarli ekanligini tushunib yetmoqlari va undan qaytmoqlari lozim. Ulamolarimiz zinodan qaytarish haqidagi ushbu oyatning undan oldinga farzandlarni o'ldirmaslik haqidagi oyatdan keyin va nohaq odam o'ldirishdan qaytargan oyatdan oldin kelishi bejiz emas degan fikrni olg'a surganlar. Chunki zino halol pok yo'l bilan sarflansa, farzandlar paydo bo'ladigan moddani behuda harom yo'lda sarf qilishdan iboratdir. Zinokor iloji boricha ushbu harom aloqa tufayli bola bo'lib qolmasligiga urinadi. Mabodo bola bo'lib qolsa ham uni tug'ilishidan oldin yoki keyin o'ldiradi. Agar zinodan bo'lgan bola hayotga kelsa ham, haromdan bo'lgani uchun jamiyatda tirigulik bo'lib yuradi. Shu bilan birga zino jamiyatga ham katta zararlar keltiradi. Bora-bora uni halok qilishi mumkin. Qadimdan zinoga mubtalo bo'lgan jamiyat va davlatlar halokatga uchrab kelgan. Tafsiri Hilol kitobidan. Vallohu a'lam.